Hurmatli mana obunachilarim, barchangizga xayrli kun. Mana bugun men yangi hayot ostonasidaman. Barchangizga mana shu deb baxt nasib qilishini tilayman. Barchangizga rahmat. Meni obunachilarim, to'y tafsilotlarini keyingi videoda ko'rishingiz mumkin. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Rahmat kelin. Juda shirin chiqibdi. Ha, ko'z tegmasin deb qo'ying. Ko'z tegmasin. Kelinimning qo'li shirin. O'zi pazanda, saranjom sarishta. Faqat shu Nima faqat? Hammayla. O'rni kelganda aytay. Kelinjon, ko'z tegmasin. Siz juda chiroyli, ozoda kelsiz. Faqat shu o'zingizni mana bu o'lgur telefonga olib, Instagrammi, Telegrammi degan balada ko'z-ko'z qilaverishingiz sal noto'g'ri kelin. Ha, nima? Adasi rosta? A tushganiga bir haftagina bo'ldi. Shu bir haftada to'y qanday o'tdi? Qanday bo'ldi? Nima bo'ldi? Tushga qanday ovqat, kechga qanday ovqat yeyapmiz? Ha, butun dunyo bilib o'tirdi. Hozir zamon shunaqa. Ey, tushunmagan narsani aralashma xotin. Menimcha kelinim Najoya ish qilayotgani yo'q. Ha, ko'z bo'lsa qolmasin deyman-da, adasi. Butunlay olmasin deyotganim yo'q. Sal me'yorda olsin deyapman, xolos. Xo'p, bo'ladi, oyijon. Eringizni uyg'otdingizmi? Hozir, oyijon. Ha, uyg'oting. Ishga kech qoladi. Nima qilyapsan? Nima qipti? Sizni o'ylayapman. Jinni bunda emasmisan? Yo'qot buni uyni. Ey, yo'qot deyman men senga. Namuncha baqiras? Ey, tavba qildim. Ey, baraka topkur. Turmushga chiqsam, blogerligimni tashlamayman deding. Ruxsat berdim. Lekin bu degani hammamizni Instagramga qo'yishing kerak degani emas. Sal kallani ishlatmaysanmi? Endi nima, hayotingda nima bo'layotganini hammaga ko'z-ko'z qilishing kerakmi? Nima qipti, Sardor aka? Axir meni ham obunachilarim qanaqa baxtli hayot kechirayotganini ko'rishni xohlaydi. Ya xullas. Blogger bo'lasanmi, o'zingni videoga olasanmi, menga qizig'i yo'q. Lekin meni yoki ota-onamni videoga olib, o'sha Instagramga qo'yadigan bo'lsang, ayab o'tirmayman. Tushundingmi? Hurmatli obunachilarim, menga bildirgan yaxshi niyatlaringizdan minnatdorman. Men hozir qizlik uyimda. Oyijonimni uydaman. Har doimgidek oyijonimga yaxshi sovg'alar bilan ko'rishga keldim. Menga bildirgan yaxshi niyatlaringizdan minnatdorman. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Yana to'g'ridan-to'g'ri efirda ko'rishguncha. Ana. Voy, oyi, nima qilardingiz o'ri bo'lib? Avarası var mı kızım? Kelganingiz juda ham yaxshi bo'ldi. O'zim ham juda ham sog'inib o'tirgandim.
Oycan, karın, karın. Bugün ertege uzman bar kurp kil makşedim. Bana uzun kila kaldın. Al canım, al kızım. Ma avukat kıp bere kızım. Yok, şartmaz ayı. Avukat bakat gerekmez. Ne buldu? Tınçlık mı? Tınçlık ayı. Üyündekiler tınç mı iş kılıp? Tınç? Fakat... Şu... Köyüngiz... Orada mı? Soktu mu? Yok ayı. Urup sokmayı yaptılar. Fakat... Blogerlik kılışımken orası bul yaptılar da. Nimaga karşı buladı. Ahırı üylengen de uzı blogerlikini bilip üylengen. Keyinçelem ufsat bir ama degen. Bilmesem ayı. Men blogger bolup yarım yalangaç resimlerimi koymasam. Uzumlu kuz kuz kılmasam. Kundalık hayatımını kursat için nasıl yaman? Üylengençe hop hop eken de. Üylengenden keyin ur tokmak. Özümden bilgen edim. İki günden beri albay calbay bir tüşler koyup bir karemez eken. Senin konulunun oksu bir yerini sezgen eken ben kızım. Bilmesem ayı. Beni şunca mihnetim. Şunca abunacılarım bekordan bekorga eğer korunmayı kalsam başkalarına muhlislik kılışadı mı? Yani şunca şartnamalarım, reklamalar, hamması. Ay ayı nima qilaman endi? Kaynanan, kaynatan indem yaptı mı? Yok, ular karşımaz. Onda koyur. Şimdi devam et ver. Eringe yatığı bilen yakışılap düşündür. Eğer ubunuma dediğin bulsa, özüm geytesen. Özüm yakışılıp gepleşip koyamayın. Hop ayı. Hop. Ol kızım. Aka, yana telefon titkilab o'tiribsizmi? Endi boshqa qiladigan ish bo'lmaydi, nima qilamiz endi? O'tiramiz-da telefon titib. Keling, Sardor. Ish degan tiqilib yotibdi-ku, aka. Qo'ysang-chi. Ish bo'lsa qochib ketmas. Hech bo'lmasa kechagi topshiriqlarni qilishimiz kerak-ku. Qilamiz, qilamiz. Boshlig'imiz kecha bergan topshiriq allaqachon esidan chiqib ketgan bo'lsa kerak. Mabodo esiga tushib so'rab qolsa yarım saatli iş qilib beramiz. Bo'ldi mi? O'zi beradigan maoshi bir bulbulni patiday bo'lsa. Nima qilamiz jonimizni Jabbarga berib? Endi siz yangi kelgansiz, hech narsani bilmaysiz. Hozir ishxonamizda hammasi shunaqa qiladi. He, bilmadim aka. Men bunaqa ishlab o'rganmaganman-da. Sardar. Hali o'rganib ketasiz. Siz unancha mana bunga bir qarang. Ko'rdingizmi? O'zim keti olgan narsa, ha? Qiz paytida gulda edi. Erga tegdi-yu, ochilib ketdi. Va, alov, alov. Siz bu ayolni taniysizmi? Ya, qizimisan. Bu ayolni butun mamlakat taniydi-yu. Gulichka, bloger. Ay yok, ben tanımas ekanman. Vay Sardar. Zamadan arkada kapsan oğuz jura. Kare. İsmi Gulchka. Blogger boşluydu. Oziyem abunacısı milyon tege yetti. Reklamadan zor pul tapadı da. Zor videolarını koyat. Kare bana. Gördünüz mü? Vay, oziyem zor narsa da.
Yakında toy buldu. Bizlerge oksaygan yigitler armanda kaldı. Lekin yarımız Brant'a videosuge erini koymaydı ya. Erini görseniz mi akılardınız? Erini görsem? Ayen de erini görsem. Omat İngiz kelgen eken aka gezige basın diye baitken bulardım. Vay ey, vay ey. Aka. Mana siz şu blogger haqida yomon xayolga boryapsiz. Lekin siz o'ylamadingizmi? Birovning qizi yoki singlisi yoki xotini deb. Shuni o'rniga o'zingizni ayolingizni qo'yib ko'rmadingizmi? Sardar, qizimisan? Men bunaqa ayolga hech qachon uylanmayman. Uylangan bilan ertasiga to'ydan keyin yig'ishtir bunaqalar deb shart aytaman, qo'yaman. Lekin buni eri xotiniga kuchi yetmaydigan bir sotay bo'lsa kerak, ha? Vay ey, vay ey. Sardar. Ko'p gapni qo'y. Mana buni qara. Ko'rdingmi? Rasa ketib olgan narsa ekan-da o'zi ham. Vay. Bir qutul suv bilan yutib olsa bo'ladi-da. Assalomu alaykum, hurmatli meni obunachilarim. Barchangizga xayrli kun. Bugun meni obunachilarim soni 1 milliontaga yetmoqda. Hurmatli meni kuzatuvchilarim, meni muxlislarim, meni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun barchangizdan minnatdorman. Men sizlarni chindan yaxshi ko'raman. Azizlar, bugun 1 milliontaga yetganimdan so'ng turmush o'rtog'imga ajoyib sovg'a qilyapman. Bu albatta sir. Biron soatdan so'ng agar to'g'ridan to'g'ri efirimga kirsangiz, bu sovg'a nimaligini bilib olasiz. Kelin. Oy, kelin. Kelin. Meni oyjon chaqiryaptilar. Yana birozdan so'ng ko'rishamiz. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Labbay oyjon. Ha, kechga nima ovqat qilasiz, bolam? Haligi Ayjon, agar yo'q demasangiz, bugun Sardar aka bilan restoranga bormoqchi edik. He? Tinchlikmi? Ayjon, bugun meni obunachilarim 1 millionga yetadi. Shuni nishonlamoqchi edik-da. Shu obunachilaringiz millionga yetsa, biror narsa o'zgaradimi? Ayjon, obunachilarim soni ko'paysa, reklama soni oshadi. Keyin bemalol narxini ko'tarsa ham bo'ladi. Mayli. Eringiz ruxsat bergan bo'lsa, Sardor akamning xabarlari yo'q. Ularga surpriz qilmoqchi edim, Ayjon. Surprizing, ha? Mayli, Ayjon. Ha, mayli. Mayli. Lekin Dada Jones bilan menga kechqurun bir yaxshi ovqat pishirib kelsangiz yaxshi bo'lar edi, kelin. Voy, Ayjon. Hali restoranga borishim kerak. Undan qolaversa, hali salonga ham borishim kerak. Ayjon, yaxshisi pizza buyurtma qilaymi? Mayli, baroqam. O'zimiz amallarimiz. Rahmat Ayjon. Mayli, mayli. Biz erta qaytamiz, xo'p? Yaxshi boring. Nima? Pizza deydimi? Shu ham ovqatmi? Ha, uyingda bir kosa issiq ovqat yeganga nima yetsin? Qara, juda ham chiroyli, ha? Vau! Ha, zo'r ekan. Qani, ryamoga chiqamiz. Osh tayyorlan. Tayyormisan? Men aziz obunachilarim, barchangizdan minnatdorman. Men sizlarni barchangizni yaxshi ko'raman. Mana va'da qilingan kun yetib keldi. Mana o'sha hamma bayram uchun tayyorlangan va albatta muxlislarim uchun 1 milliontaga obunachiga atalgan tort tayyor.
Va albatta erimga atalgan sovg'ani birozdan so'ng keyingi videolarda ko'rishingiz mumkin. Meni tomosha qilishni davom eting azizlar. Men barchangizni yaxshi ko'raman. Hammaga xayr. Qali, yaxshimi? Ha, zo'r chiqdi. Montaj berib yuboramiz bu. Qo'y sochim. Ha, qizim. Yaxshi yuribsan? Yaxshi, oyi. Uydagilar yaxshimi? Yaxshi, yaxshi, rahmat. Akyu balam yaxshimi? Yaxshi, rahmat, oyi. Yaxshi bo'lsin. Ishlaringiz qalay? Yaxshi, oyi, rahmat. O'zingizlar yaxshimisizlar? Xudoga shukr, yaxshi. A qizim, nima tinchlikmi? Kech bo'lganda? Ha, oyi, tinchlik. Ishdan qaytayotgandim, bir ko'rib ketay dedim-da sizni. Ha. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Oyi, tinchlikmi? Oshxonada nima qilyapsiz? Bloger kelingiz qani? Ha. Kelmi? Bugun haliga 1 million obunachilarmi? Nima, tomoshabinlarmi? Xullas shunaqa marosimi bor ekan. Hurmatli men obunachilarim, mana va'da qilingan sovg'ani sizlarga ko'rsatdim. Albatta bu Sardor akaga juda ham yoqadi. Birozdan so'ng erim keladi va sovg'ani sizlar bilan birgalikda topshiramiz. Sardor aka kelishi bilan xursand bo'ladi menimcha. Voy, esimdan chiqibdi. Erimga telefon qilishim kerak. Yana ko'rishamiz azizlar. Alo, Sardor aka? Ha. Alo, Gulay. Qayerdasan? Nima qilyapsan? Nimaga uydaymasan, ha? Nimaga baqirasiz? Axir nima qildim men? Men senga necha marta aytdim, uyda bo'l deb. Qayerdasan hozir? Nimaga jahl qilasiz axir? Sardor aka. Restorandaman. Joyingni qimirlama. Hozir men shu yerga boraman. Xo'p, keling. O'rtoq, nima bo'ldi? Nega yig'layapsan? Qo'y yig'lamagin. Bo'ldi, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hali ering kelib sovg'angni ko'rib xursand bo'ladi. Og'zi lang ochiladi lekin. Unaq qilmagin. Kulib turgin bo'ldi, hali sening prime firing bor-ku. Nima qildim unga? Bo'ldi, unaqa demagin. Ko'rdim boya Instagramda. Ertalabdan beri surprizim bor, surprizim bor deb bir gapni qaytalaydi. Qo'ya bering. Yoshda hali. Ammayli, o'ynasin, kulsin. Yomon ish qilayotgani yo'q-ku qizi. Siz shunaqa qilib hamma narsaga ruxsat berib qo'ying. Erkalating, u bo'lsa prime efirda o'tirib sizga ensasini xotirsin. Chaqirganingizda uf deb qoshini chimirsin. Nima deyapsan qizim? Akelnim hech ham inson xotirib yurgani yo'q. Aksincha, doim kulib turadi. Oyjon, oyjon deb atrofimda parvona bo'lib yuradi. Ha, bo'lar bo'lmas gapni gapirmagin. Voy, oyjon, nima oyi? Boya Instagramda siz chaqirganingizda uf deb inson xotirgani butun dunyo ko'rdi-ku. Ishxonadagi kasbdoshlarim kirnoyingiz bilan oyingizning munosabati yomon shekilli deb ustimdan kulganda gapirishdi. Ana ering kelyapti. Sardor aka, nima qilyapsiz? Yig'obdan. Nega o'g'iz? Hey, men senga necha marta aytdim, yig'ishtir shu ishingni deb. Nima, men seni orqangdan har xil gap-so'zlarni eshitib ko'tarib yurishim kerakmi? Nima qilman axir? Axir o'zingiz hammasiga rozi bo'lib uylangansiz-u. Men bu darajada bo'ladi deb o'ylamaganman. Qanaqa daraja? Har kuni mingta video qo'yasan. Nima ish qilasan, nima yeysan, nima ichasan, hammasini hamma bilib o'tirish kerak. Axir obunachilarim iltimosini bajarsam yomonmi? Hey, obunachilaring ertaga yechin desa nima qilasan? Yechinasanmi? Nima deganingiz? Jinnimisiz? Men ham ahmoq emasman. Axir men
Biron yomon gap gapirmadim-ku. Chaqirgan bo'lsam, kech qovqatgan nima pishiramiz deb chaqirdim. Tadbirimiz bor dedi. A, mayli, ruxsat berdim. Mana o'zing ko'ryapsan, o'zim ovqat qilyapman. Ya xullas. Bugundan boshlab hammasini yig'ishtirasan. Yetar bo'ldi. Agar senga oila kerak bo'lsa, jo'shtirasan. Yig'ishtirmayman. Nima? Eshitganingiz? Nima? Sizningcha shuncha mehnatim havoga ketadimi? Shuncha qimmat restoranlar, mana shu qimmat kiyimlar, qimmat mashinalar nimani evaziga keldi deb o'ylaysiz? Shartnomalarimchi? Men bulardan osonlikcha voz kechmayman. Alo? Ha, rahmat. Yaxshimisiz, Salimaxon? Uydagilar tuzukmi? Yo'q, urushmadik. Tinchlikmi? Tushundim. Xo'p. Rahmat. Xo'p. Salom deb qo'ying, xo'p. Mayli. Oyi, nima gap? Tinchlikmi? Salima kelinoyigam shu gapni aytdi. Ana, ko'rdingizmi, oyijon? Bu bloger keliningiz hammamizni sharmanda qilib yuribdi. Hammani xayolda xuddi siz unga kun bermayotganday. Axir men uni o'z qizimday yaxshi ko'raman. Eh, oyi, qo'ynimizda ilon saqlab yurgan ekanmizda. Xo'p, mayli qizim, mayli. Hamma insofni o'ziga bersin. Sen ham ko'p har xil gap-so'zlarni ko'tarib kelmagin. Bora qal uyinga. Hozir Hadima ishdan erin keladi. Ovqatlarni pishirib o'tirgin, xo'pmi qizim? Bora qal. Voy, oyi, haydamasangiz ham ketaman. Mani uyimda ovqat har doim tayyor turadi, bilsangiz. Yaxshi bo'pti qizim, bora qal. Yaxshi oyi. Yaxshi o'tiringlar, o'tarsizlar. Uydagilarga salom deb qo'y, xo'pmi qizim? Xo'p. Xo'p, mayli oyijon. Ey, bu matoxing meni g'ururimni oldida bir tiyinga qimmat. Shunaqami? Shunaqa. Unaqada sizni g'ururingiz ham men uchun bir tiyin. Men bulardan voz kecha olmayman. Shunaqami? Shunaqa. Keyin afsuslanmaysanmi? Afsuslanmayman. O'zi siz bilan, ota-onangiz bilan yashash jonimga tegdi. Sizlar bilan xuddiki qamoqda yashaganda yashayman. Undan ko'ra siz bilan ajrashib, erkin qush bo'lib yashaganim yaxshi. Bilganingni qil. Алло. Хаорто. Йо. Нима? Ҳозир. Алло. Ха, мен. Нима? Қанақасыға? Ақыр өзіңіз ерініп келгендіңіз ку. Неге шартноманы бекор қыламыз? Ақыр менге бошлығыңыздың рақамын берің. Алло.
Kızım? Kızım ne buldu? Kızım tanışlık mı? Oy. Minki kara ne buldu? Oy. Ha? Yapar. Ama sükendi oy. Onu hadi makin kızım. Onu hadi mi? Hamması yakışı buladı. Yakışı buladı kuda kalır. Buldu canım, buldu. Oy. Oy. Hamması berbat buldu. Oy. Hamması yakışı buladı. Buldu, buldu canım, buldu.